ming so'mdan safga qilib faqat bir dona X chiqadigan qilib qo'yamiz. Prosta probaga. Kayfintlari ham juda kichkina bo'ladi. 1.9, 1.25, 1.32, 1.4 kayfint. Xullas, probaga qilib kiramiz. 50 ming so'mdan tikib. Maqsad 5-6 million yutish. Shu igradan qani 1.83 kayfint, 1.98, 1.8 ming pulimiz. 2.64, 2.97, 3.9 kayfintdan bosamizmi? Yo'q. Bosamiz. Oldim 3.90, 3.48 bo'lganda oldim. Bularga 50 ming so'mdan 5 ta lavishkalar qilamiz. Kayfintlari ham baland bo'ladi. 1.9 kayfint, 1.5 kayfint, 1 qizni hit lavishga qo'yamiz. 100 ming so'mdan ketdi. Voy bile, birinchisini kayfint balanam biladi. Hit lavishkalik 200 ming so'mdan davay. Dagan. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, yomma 268 ming billa. 5 ta 1.178 ming billa. 6-sini bosamiz. Voy bile, 1.812 ming billa, 200 ming so'm pulimiz. 2.870 ming billa. Voy bile, 4.696 ming bitta. Nechidir kayfint, 23 kayfintda olamiz. 4.696 ming billa, tikkan 200 ming so'm pulimiz. Qani 100 ming so'mdan yana ketdi. Birincisini o'zida o'tkazib tashlayapti. 200 ming so'mdan, 400 ming so'mdan davay, bilet. Kattaroq summa yutmaguncha uydan chiqmaymiz. Bir bosilmayapti. Internetda qattiq problema bor. O'zbekiston davay 400 ming so'm bilan 1.2 kayfint bosib. La, bekorga bosilmagan ekan. Birinchisini o'zidan qan 8 ming so'm pul bilan ketdi. Yalmasingizin. Tepada ko'rgan promokod uz99 promokodi line letmas. Короче, birvin kontoraga kirib line uz99 promokodini tersangiz sizga 500 depozit beradi. Mana bu strategiyalar hammasi shu promokodga o'tadi. 8 ming so'm bilan vay bela 8 ming so'm o'qdi. 1.600 ming so'm bilan dagon qaygan keyin xuya ketadiganlar bir tikib yuramiz. Davay 1.600 ming so'm bitta, ikkita, bela 1.600 ham o'qdi. Oxirgi tikishimiz 3.200 dan demoqchi edim. Maksimalni 2 million so'm ekan. Bitta, ikkita 3.200 ming billa pulimiz. 3ta 5 million billa pulimiz. 6-si 7.860 ming. Yana ikkita bosib olamiz. bilan 1 million. Normal, yana bitta bosib olamiz esa. Böyle yetadi. 8 million 120 ming so'm. Kamida 1 milliondan ko'p foyda qoldi desa, like, comment, podpiska tugmalarini bosib qo'yinglar. Qaysi igran o'ynashimizni komment yozib qo'yinglar. Keyingi safar uyni o'ynab
Igrachi qoraman, короче, nima deyotganimizni bilmayman. 10 million, 8 million so'm pul to'ygandan keyin sizlar ham mana shunaqa ko'p qolasizlar. Sog' bo'linglar do'stlar.